shu molni sotib ikkita qilib qo'ysammikan deyman. Molni sotsak, o'g'limga sunnat to'y qilaman, deydi akam. Molni sotsak, singling Sarvinozni sepini qilamiz, deydi onam. Molni sotsak, qishga bug'doy g'amlab qo'yamiz, deydi otam. Molni sotib, sizni Toshkentga olib borib davolataylik, ona, dedik biz. Kichik ukam xarxasha qiladi. Molni sotib, puliga men Target degan maktabda o'qiyman, deydi. Toshlarga so'yladim armonlarimni. Siz nima deysiz? Molni nima qilaylik? Ish qilib, shu mol o'lib netib qolmasin-da. Agar shu mol o'lib qolsa, butun oilamizni rejalari, maqsadlari va umidlari ham o'ladi.